Bismillahirrahmanirrahim. Sulosiy mazid 1-chi bob. Af'ala yuf'ilu if'alan fa'alatan. Bobini sahihiga misol akrama yukrimu. Masdari ikroman yoki karomatan keladi. Ma'nosi hurmat qilmoq. Karomat so'zi ham shundan olingan ekan-a. Alloh taolo hurmat qilgan bandasiga karomat beradi. Mozi esa akroma ma'nosi hurmat qildi. Tuslanishi akroma, akroma, akromu, akromat, akromata, akromna, akromta, akromtuma, akromtum, akromti, akromtuma, akromtunna, akromtu, akromna. Majhuli ukrima hurmat qilindi. Oxiridan oldini kasrali qildim, birinchi harfni zammali qildim. Tuslanishi ukrima, ukrima, ukrimu, ukrimat, ukrimata, ukrimna, ukrimta, ukrimtuma, ukrimtum, ukrimti, ukrimtuma, ukrimtunna, ukrimtu, ukrimna.